Assalomu alaykum do'stlar. Bugun $169, kechagi savdo edi. Bugungi savdolarni boshladik. $100 inshaalloh sizlar bilan $10,000 olib chiqamiz. Sekin-sekin astalik bilan depozitimiz ko'tarilyapti. Чтобы $100 bo'lsa minimum eng oz foyda 10% edi. $10. Endi xudo xolasa sekin-sekin ko'tarilyapti. Lekin juda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki stop post qo'ymayman. O'zim yo'qib qolsam bezubitga qo'yishim mumkin. Yoki tek profit qo'yaman, o'zim qaralmay qolsam. Bugungi kunda mana 8-oktyabr $13 foyda qildik. Bugun $100 da $10,000 qilishda bugun 7-kuni.